Hozirgi xabarimiz oliy ta'lim istagida yurgan yoshlarni qiziqtirishi turgan gap. Mamlakatimizda Amerika Qo'shma Shtatlarining nufuzli Webster universiteti filiali tashkil etilmoqda. Navbatdagi o'quv yildan Toshkentda faoliyat boshlashi rejalashtirilayotgan universitet Markaziy Osiyoda yagona bo'lib, nafaqat yurtimiz, balki boshqa davlatlardan ham abituriyentlarni qabul qiladi. Unda ta'lim to'liq ingliz tilida olib boriladi. Shuningdek, muassasada dastlabki bosqichda kompyuter fanlari, media kommunikatsiya, boshqaruv va iqtisodiyot, maktabgacha ta'lim yo'nalishlarida kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Mazkur universitet dünyadaki jahonda 7 ta rivojlangan mamlakatlarda 100 dan ziyod kampuslari ochilgan. Osiyo mamlakatlari ichida o'sha Tailandda va Shanxayda filiallari bo'lib, Markaziy Osiyoda yagona, demak, filiali O'zbekistonda ochilishi ko'zda tutilgan. Mazkur Webster universiteti AQSh ta'lim tizimini eng bugungi zamonaviy jihatlarni o'z ichiga qamrab olgan universitet bo'lib hisoblanadi. Bu esa o'z navbatida nafaqat O'zbekistondagi o'sha mutaxassis kadrlar tayyorlashni, demak, o'sha yuqori sifat darajaga oshirish bilan birgalikda buni o'sha jahon kadrlar bozoridagi O'zbekiston o'sha kadrlarini ham yuqori darajaga olib chiqishga imkoniyatlar yaratib beradi.